Paratsetamol o'zi qanday dori? U qanday holatlarda yordam beradi? Mazkur dori vositasining qanday noodatiy xususiyatlari mavjud? Kimlarga paratsetamolni qo'llash mumkin emas? Mazkur videoni oxirigacha tomosha qiling va paratsetamolning noodatiy xususiyatlari haqida bilib oling. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Insonlar tomonidan keng qo'llaniladigan dori vositalaridan biri bu paratsetamoldir. Ko'p hollarda tana harorati ko'tarilganda yoki og'riq paydo bo'lganida aynan shu dori vositasiga murojaat qilinadi. Lekin uning noodatiy xususiyatlari ham mavjud. Avval paratsetamol qanday dori vositalari guruhiga kirishini bilib olsak. Paratsetamol steroid bo'lmagan, yallig'lanishga qarshi dori vositasi turiga kirmaydi. U anilitlar guruhiga kiradi va ba'zi davlatlarda atsetamin fen nomi ostida ishlab chiqariladi. Nomi esa kimyoviy formulasidan olingan, ya'ni paratsetil aminofenol. Deyarli har qanday vaziyatda uning organizmga nojo'ya ta'sirlari kuzatilmaydi. Lekin alkogol mahsulotlari bilan birga qo'llash mumkin emas. Sababi bunda nojo'ya ta'sir xavfi ortadi. Bu esa birinchi o'rinda jigar, buyrak va qon ishlab chiqaruvchi organlarni shikastlaydi. Terapevtik dozalarda ishlatish zararli hisoblanmaydi, hattoki homiladorlik davrida ham. Ammo belgilangan dozaning oshirib yuborilishi organizmning zaharlanishiga va allergik reaksiyalar paydo bo'lishiga olib kelishi mumkin. Shu sababli uning dozasi albatta shifokor tomonidan tayinlanishi kerak. Paratsetamol qanday xususiyatlarga ega? U asosan harorat tushiruvchi, yallig'lanishga qarshi va og'riq qoldiruvchi vosita sifatida qo'llanilishini barchamiz bilamiz. Uning yallig'lanishga qarshi va og'riq qoldiruvchi ta'sirlari o'rtacha ifodalanadi. Bu maqsadda boshqa guruh dori vositalarini ham qo'llash mumkin. Ammo harorat tushirish vazifasini a'lo darajada bajaradi. Shuningdek, yana quyidagi holatlarda qo'llaniladi. Birinchisi, istalgan yallig'lanish bilan kechadigan kasalliklardagi harorat ko'tarilishida. Kattalar uchun 500 mg bir martalik dozalarda qabul qilinadi. Bolalarga doza ularning yoshi va og'irligiga ko'ra kamaytiriladi. O'ta yuqori haroratda bir martalik qabul qilish dozasini 2 barobar ortirish mumkin. Dori vositasini esa 100 ml suv bilan ichish tavsiya etiladi. Ikkinchidan, istalgan respirator kasalliklarda, ayniqsa agar bezgak kabi belgilar bilan kechsa. Bunda nafaqat tana haroratini tushiradi, balki intoksikatsiya va burun bitishini bartaraf etishga yordam beradi. Bunday holatda kuniga 4 mahal qabul qilish mumkin. Albatta, ko'p miqdordagi suv bilan ichish kerak, lekin 3 kundan ortiq ichish tavsiya etilmaydi. Uchinchidan, bosh og'riganda paratsetamolning birdaniga 2 dori tabletkasi yetarli miqdordagi suv bilan ichilganda bosh og'rig'ini qoldirishda yordam beradi. Agar bosh og'rig'i homilador ayolda vujudga kelgan bo'lsa, unda dozaning yarmini qabul qilgan yaxshiroqdir. To'rtinchidan, tish og'rig'i ham paratsetamolni qabul qilgandan keyin yengillashi mumkin. U butunlay o'tib ketmasligi ham mumkin, chunki og'riqni keltirib chiqargan yallig'lanish davom etadi. Yengillik 20 daqiqadan ortiq bo'lmagan vaqt davomida paydo bo'ladi. Shuningdek, paratsetamol boshqa og'riq qoldiruvchi dori vositalarining ta'sirini kuchaytirib beradi. Ya'ni og'riq qoldiruvchilarning boshqa guruhiga kiruvchi dori vositalari bilan birga qo'llanilishi mumkin. Albatta, shifokor tavsiyasiga ko'ra, bunda og'riq qoldiruvchi vosita ta'siri uzoq vaqt saqlanadi va og'riq butunlay chekinadi. Lekin og'riq qoldiruvchi va harorat tushiruvchi vositadan tashqari, paratsetamol yana boshqa maqsadlarda ham qo'llanilishi mumkin. Masalan, agar sochlaringiz sirak va sinovchan bo'lib qolgan bo'lsa, qazg'oq paydo bo'lgan bo'lsa, unda dorining 2 donasini kukun holiga keltirib, bosh yuvish vaqtida shampunga qo'shib, boshga massaj qiluvchi harakatlar bilan surtiladi. Natijasi sizni uzoq kuttirmaydi. Uydagi o'simliklarni zarar kunandalardan himoya qilish uchun 2 litr suvda 4 dona dori tabletkasini eritib, shu eritmani o'simliklarga sepish kerak. O'simlik bargi va tanasidagi zarar keltiruvchi mikroblar darhol nobud bo'ladi. Muammoli yuz terasiga 150 ml suvga dorining 4 dona solingan eritmasi yordam beradi. Bunda eritmani tayyorlab, yaxshilab aralashtirib, muammoli joylar artiladi. Hamda kiyimdagi terdan qolgan dog'larni ketkazishga yordam beradi. Buning uchun 2 dona tabletka va suvdan qo'yiq aralashma tayyorlanadi va kiyimni yuvishdan oldin kirlangan joyga surtiladi. Xullas, paratsetamolni mana shunday qilib ham qo'llash mumkin ekan. Tabiiy savol tug'iladi. Qarshi ko'rsatmalar mavjudmi?
Albatta, bu dori vositasini qo'llash uchun ham qarshi ko'rsatmalar mavjud. Bular allergik reaksiya, buyraklar va jigarda kuzatiladigan kasalliklar bo'lishi mumkin. Yodda tuting, dori vositasini faqatgina tavsiya etilgan dozalarda hamda ko'rsatmaga binoan qabul qilish kerak. Agarda bizning video 10 mingta layk yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta layk bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.